pul topib, maza topmaganlarga bu kvartirani olishni tavsiya qilamiz. Sababi turma bilan birga bir, armatura bilan betondan boshqa hech nima ishlatilmagan. Bu domimizni kvartirani lifti umuman ishlamas ekan, shirkatimiz bunga ko'ndalang qo'ygan ekan liftiga daftarini. Necha marta borildi, oyoq kiyimlarni almashtirib yubordik oxiri ko'p qatnaganimizdan shirkatga. Lift ishlatib beringlar desa, aytganimizda ko'ndalang qilib qo'yishgan daftarlarni. O'lgan ustiga tepgan qilib, detskiy plashatka qilib qo'yilgan Stalin paytida, o'shunday qoldirilgan, arxivga olib qo'yilgan, birortasi investitsiya kiritmagan dom. Hech kimi ishi yo'q dom pullas. Gapni londasi. Kvartirani mabodoga bepulga material olib remont qilgan taqdiringizga ham sizga juda ham qimmatga tushadi. Bu domda bitta plus tomoni sentyabrda chiqib ketasiz 7-etajga, bahorda tushasiz. Bo'lmasam har bir qatnovsiz yo'l juda ham uzoq, 7-etajga bir marta chiqib tushasiz. O'pkangizni shunday tashlab yuborsangiz bo'laveradi. Bunaqa o'pka menga kerak emas. Pastki raqamlar makilalarga telefon qilsangiz ko'tarishmaydi. Liboyga telefon qilsangiz ham ko'tarmaydi. Pastda 3 ta nomer qoldiryapmiz. Xohlaganingizga telefon qilib ko'raverasiz. Farg'ona shahar Kirgilida Attest ro'parasida mana shunaqa 1 tiyinga qimmat, puliga arzimaydigan kvartira so'ragan do'stingiz bo'lsa, videoni banglatib qo'yasiz, pastki raqamlarga telefon qilasizlar. Narxini 2 xonali kvartiraning puliga 20 ming ga berib yuboraman deyaptilar. Uyda egasi ko'zi qonga to'lib turibdi, asabi o'ynab, oxiri revmatizmda yotibdi hozir Banisada. Uyimni sotib beringlar, iltimos, video vizda gaplashyapmiz. Aka uchun ham bitta like bosib qo'ymasangiz ham bo'lmaydi. Sizlar bilan keyingi safar ko'rishamiz. Bosh homiy Baraka Villas Group islomiy moliya asosi ustiga qurilgan.